407 sonli qaror bo'yicha menga qog'oz protokol tuzib berasizlar. Buyrug'ingiz Vazirlar Mahkamasi qarorini ustundirmaydi. Aka, ichki ishlar vazirining 77 sonli buyrug'i bor. Planshetingizda rozi degan fitichka bormi? Bor. O'sha norozi degan joyda men yozib beraman ichiga. 327 yo'l belgi bu yo'lga ta'sir qilmaydi. Znak borligini Bilaman znak borligini. Lekin ko'rmasa qanday amal qilmaydi? Shaxsiy telefondan foydalanish kim ruxsat bergan? Davlat reyestridan o'tmagan. Bu degan emasman sizda. aka, bu ish joyi bor. Men noroziligimni yozsam protokol kelmaydi aka. Mayli aka, noroziman desa, norozilik ko'rsatadi. O'shanga men dalil sifatida hujjat qo'shish degan joyi bor bunga. Siz bilan gaplashsak, siz bilan gaplashak aka. Bu aka xizmatiga qo'shilmay tursin. Nimani? Men bu hujjatimni rasmga olishga ruxsat bermayman. Yo'q, men bu shaxsiy hujjatimni hech kim rasmga olish haqqi yo'q. Hatto o'sha yerda mashina muhorlagan payt keyingan mana shu yerda turadi mashina. Aka, ba'zan ishlamadi. Ertaga keyin aka ertaga ketdi bo'laman. Hozir protokol bo'lgan, endi hozir protokol. Ertaga olib kela olasizmi? Yo'q, hozir protokol berilmayapti aka. Shuni to'rt yetti sonli qaror bo'yicha menga qog'oz protokol tuzib berasizlar. Aka, bizga 77 sonli buyruq asosida Sizni aka buyrug'ingiz Vazirlar Mahkamasi qarorini ustundirmaydi. Aka, ichki ishlar vazirining 77 sonli buyrug'i bor. Xo'p, ichki ishlar vazirining buyrug'i qarang. O'sha buyruq asosida ish faoliyatimizni amalga oshiramiz. Sizga yana aytaman, ichki ishlar vazirining buyrug'i protokolda GAIdan so'raysiz. Yo boshqadan so'raysiz. Xo'p. Aka, men o'zimga berilgan vakolat doirasida ish ko'raman. Planshetingizda rozi degan fitichka bormi? Bor. O'sha norozi degan joyda men yozib beraman ichiga. Bo'ladi aka, norozi emas degan joyi. Noroziman degan joyi ham. Norozi degan joyga yozib beraman. O'zingiz znak ko'rib turibsiz, bilib turibsiz. Adrenaldan qo'yib, qasddan. Men mana shu masalani ko'tarib chiqmoqchiman. Shunday ayting. 327 yo'l belgi bu yo'lga ta'sir qilmaydi. Qachonki nariyoqdan kelsa, ko'rsa, uni ta'sir qilishi mumkin. Lekin men misol uchun mana shu yerda razvodga kelganman. Bilasiz o'sha narsani. Bilaman. Shuning uchun qo'yganman mashina shu yerga. Yo'q, znak borligini Bilaman znak borligini. Lekin ko'rmasa qanday amal qilmaydi? Siz bilib qasddan qo'yibsiz. Qasddan qo'yganmi? Men kirishim kerak magazinga, go'sht markaziga. Bilib turib qilyapsiz. Gap bilganda bilmaganda emas. Siz mendan so'rayapsiz. Qaznak borligini bilasiz o'zingiz. Aka, noto'g'ri turibdi-da o'zi qaznak. Alo. Bu borasida sizga murojaat qilaverasiz aka, bemalol. Oh. Telefon qilaman hozir. Bo'pti, xo'p. Shaxsiy telefondan foydalanish kim ruxsat bergan? Davlat reyestridan o'tmagan. Bu degan emasman sizda. Aka, bu kamera yo'q vaqti Ha. shaxsiy telefondan foydalanish bor. Qayerga yozib qo'ygan uni? Hozir aytaman. Vazirlar Mahkamasi 20 Lexus'dan qidiramiz, ha? Hozir. Aniqini aytaman sizga. Bu surat keyin elektron planshetga boyagi protokol bor-ku sizga. O'shanga kirgizish maqsadida hujjat qo'shish joyi bor. Men noroziligimni yozsam protokol kelmaydi aka. Mayli aka, noroziman desangiz, o'sha noroziligingiz ko'rib chiqadi. To'g'rimi? O'shanga men dalil sifatida hujjat qo'shish degan joyi bor bunga. Xo'p. Qanaqa rasmi bilan boradi-ku. O'sha joyga rasmini qo'ydim. Qanaqa joylashtiraman. Bodi kamerasi yo'q xodimga o'zi odatda hujjat berishga majbur emasman-ku. To'g'rimi? Gaida shunaqa. Yo'q, Gaida degan ichki ishlar organi xodimi, siz ichki ishlar kirasizlarmi? Aka, xohlasangiz Xizmat guvohnomasini ko'raverak aka. bo'ladi. Siz bilan gaplashsak, siz bilan gaplashak aka. Bu aka xizmatiga qo'shilmay tursin. Saftor Umurzoqov Javohir. Yusufjon o'g'li, boshqarma boshi amal qilish muddati 29-12-gacha. Tezlashtirib bersangiz men ketaman aka, hozircha ketishim ishtorim bor. Agar protokol haqiqatan noqonuniy bo'ladigan bo'lsa,
Yine yuqori turuvchi organlarga murojaat qilaversa kerakmi? Nechinchi modda? Nima nechinchi? O'sha murojaat qilish haqidagi modda nechinchi modda? Endi ana shunaqa murojaat qilasiz dedi, endi qonunda qaysi yozilgan demoqchiman. Shunchaki. Salom. Xotir yaxshimi? Agar siz ta'minlash chiqmayapti. Ma'lum. 734-qonun 135-modda bilan kengaytirilganda ID karta yoki biometrik pasport bo'lsa, boshqa hujjat talab qilinmaydi. Men elektronlik planshetim orqali chiqmayapti deb aytdim sizga. Bu ID karta xato yo boshqa deymami? Guvohnomangiz xato deymami? Hop. Agar moshinam nomida? O'zim nomim. Hujjatlar chiqmayapti. Hop. Hopirnet bo'lib, men nima degandim? Faqat hozir kech qolyapman. Shuni tezlatib bersangiz, men yozib bering dedim. Ha, yozyapman. Menga просто mana ma'lumotlarni kirgizyapman. Odam tekshirmaysiz. Nima yozyapti? Aznak. Mashina chiqib ketish uchun chiqardingiz mashinani. Mashinamni mashina chiqib ketish uchun chiqardim. Bu bir asosiy sababi. Lekin sizni men o'zim taklif qildim, menga yozib bering bo'lmasam deb, to'g'rimi? Sabab bergan men ana shu 320 yetmasdan qayrilib kelganman. Kelgan sabab. Endi haqqim bor qayrilib olishga. Endi 320 ko'rinmaydi. Ko'rmagandan keyin amal qilmaydi. Go standartga javob bermaydi 320. Davlat bekor go standart qo'ymagan-ku. Bu znakni biz qo'ymaganmiz. Siz qo'ydingiz deganim yo'q, hali. O'sha qo'ygan tashkilot noto'g'ri qo'ygan. Mana narigi tomonda turgan to'g'ri. Unga pretenziya yo'q. Mana turibdi. Internetin eskicha shu yerda turadi, mana shu yerda ishlaymiz-da, qarab qo'yamiz hozir. Agar hokimiyatda shahar loyihalash degan bo'lim bor-da. O'sha yerga murojaat qiling, yo'l murojaat. Xonamning oldinga Aka siz gapirib turing, siz xizmatdasizda, xizmatingizni ertaga o'tang aka, og'zingizga ketsin kerak. Mana atayin boyatdan men qayta ko'raman. Chiqmasa endi bo'lmasam bering, ketaman bo'ldi. Chiqmasa bo'ldi, bering ketaman. Aka elektron planshet orqali buni Amniyat haqida qaytadan rasmni olaman. Nimani? Men bu hujjatimni rasmga olishga ruxsat bermayman. Ma'lumotlaringizni. Yo'q, men bu shaxsiy hujjatimni hech kim rasmga olish haqqi yo'q. Endi qarang, gap eshitdim. Gap eshitdim. Hozir ba'zi ishlamayapti. Ba'zi ishlagandan keyin baribir norozisiz, to'g'rimi? Men noroziman. Men buni hujjat boyagi rasmga oldim. Ko'rdik. O'sha rasmni joylashtirib, protokol jo'nataman. Yo'q, u men rasmi bilan boradi. Keyin bizdan yuqori turuvchi organga sudga yozasizmi? Men yozib, bemalol bekor. Men yozish jarayonidan noroziligimni bildiraman. Menga kelgandan keyin emas. Planshetda 38-sidan 32-sida yozilgandi. Rozi petichka, norozi petichka. O'shanga noroziga qo'ysangiz, keyin chiqadi. Nimaga norozi, to'g'rimi? Keyin yozaman. Keyin yozaman men. Mana narsaga noroziman deyman. Aka, u yoziladigan joy yo'q bunda. Qimmat yo'q deb aka, demak siz planshetingiz eski. Uni yangilang unda. Aka, versiyasi hali bizniki yangilanmadi. Gayngiz oxirgacha yangilanganda va siz aytgan bo'limlar qo'shiladi. Endi qaranglar, biz tomonidan ayb bo'lsa, biz o'sha narsa uchun badal to'layapmiz. Endi hozirgi sizlar tomonidan bo'lsa, yo'q, men noroziman. Yo qog'oz protokolga yozib bering, 4-7-sonli qaror bo'yicha yoki o'z planshetingizda norozi degan joyda yozadigan joyini chiqarib bering. Amniyat haqida yana bitta ko'r norozi yoziladigan joy yo'q. Yoziladigan joy yo'q. Norozi degandan keyin yozadigan joy chiqadi avtomatik o'zida planshetda. Yo'q, bizga chiqmaydi. Hech kim yo'q ko'rsatdim. Deb turibdi. Terizakda yana bitta ko'r. Kech qolgan. Har kun shetda mashina muholagan payt keyingan nasha turadi mashina. Siz menimcha yangi xodim bo'lsangiz kerak. Yangi mashina bilmadim, 2 yil bo'ldi aka xizmatim. Baribir hali yosh xodimsiz-da. Shunday. Endi yangi deb aytiladimi? Bizdan yoshsiz-da, hali bilinib turibdi-da. Yoshman aka. Hozir turaversinmi? Sizdan 5 yil chiqsin edi. Turaversin, bemalol. Aka, ba'zan ishlamadi. Ertaga keyin ertaga chetda bo'laman. Hozir protokol bo'lganda, endi hozir protokol. Ertaga olib kela olasizmi? Yo'q, hozir protokol berilmayapti aka. Shuni bitta so'rab ko'ring, misol uchun rahbariyatga bitta so'rab ko'ring. Qog'oz protokol beringlar, talab bo'lyapti deng. Qarang, hozir protokol
sizga ma'mur bayonnoma rasmiylashtirib berilgan paytidan boshlab 15 kun ichida elektron planshet berilishgacha berilgan. Undan keyin qog'oz protokol berilmadi. Lekin berilishi kerak, chunki Vazirlar Mahkamasi 407-sonli qarori bor. Ichki ishlar organi xodimi misol u nima uchastkovoy bo'ladimi, u boshqa bo'ladimi, любой agarda misol uchastka bitta chek turibman misol uchun, chek turibman, to'g'rimi? Yozish kerak. Chek etgan joyimda bir uchastkovoyga yozayotgan bo'lsa menga, men o'sha narsani talab qilish haqqim bor. To'g'rimi? Chunki chiqarilgan narsa. Qonun ishlash kerak, ishlash uchun chiqarilgan. Qaror asosida amalga oshirilmaydi-da. Yo'q, u buyruq Vazirlar Mahkamasining qarorining ustida emas. Tushundim aka, men sizga albatta eshitdim. Ha, eshitaman. Patrul xizmatining faoliyati samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risida 209 buyruq bor. O'sha buyruq asosida ish faoliyati amalga oshadi. O'sha buyruq asosida bodi kamera, elektron planshet, shoker qurilmalar berilgan. O'sha borasida ish olib boramiz. Ish faoliyatimiz o'sha borasida olib boramiz. Seni bilaman. Sizni buyrug'ingizdan hech qachon borki, u siz aytgan ichki ishlar vazirining kimdir aytgan buyrug'i, misol post patrul xizmatiga berilgan buyruqdan Vazirlar Mahkamasining qarori past turmaydi, u amal qilish kerak. Yo, siz tushunyapman. Lekin yo boshqa demayapman. Biz ish faoliyatimiz amalga oshiramiz. Demak noto'g'ri-da. Bir-biriga noto'g'ri-da, bir-biriga. O'shanga asosan ish faoliyatimizni amalga oshiramiz deb aytyapman sizga. Bir-biriga noto'g'ri. Endi qarang. Asosan beriladi. Men uni ustun, qaror ustun yo vazir buyrug'i ustun demayapman. Endi qarang, bizni vazifamiz aka, 20 metr yo'l jo'natib qo'yilgan joyga ma'mur bayonnoma rasmiylashtirish. Siz vazifangiz emas aka. Siz vazifangizni adashtirmang. Post patrul xizmat xodimi vazifasi tinchlik saqlash. Bu sizga qo'shimcha ravishda berilgan. Ha, u ham yo'q, vazifangiz kirmaydi. U vakolatingizga kiradi. Vazifangizga kirmaydi lekin. Vazifa bilan vakolat farqi bor aka. Sizga endi men o'sha hurmatdagi odamning to'g'risida men unda gapirishga to'g'ri ana qilyapman-da hozir. O'sha vakolatimiz doirasida ma'mur bayonnoma rasmiylashtirib berishda sizga. Uni keyin bemalol sudga yozib yutib chiqsangiz, mayli, biz noto'g'ri tuzgandirmiz. Lekin o'sha yerga 320 metr yo'l belgisi qo'yilgan. Biz o'sha narsani tuzishimiz kerak. Noto'g'ri o'ylaysiz aka? Yo'q, siznak noto'g'ri qo'yilgan bo'lishi mumkin. Siz o'sha narsani siz misol uchun ongizga ravishda borku, noto'g'ri qo'yilgan sizga men isbotlab beryapman hozir. Aka, mana bunaqa holat deb. Lekin shu yerdan chiqqan taqdirdagina, to'g'rimi? Xo'p. Men to'g'ridan kelganimni isbotlab bera olmaysiz? Yo'q, o'sha narsani bilib turib, siz aytayotgan narsangizni men tushundim-da. Hozir borilganim yo'q, hozir. Uzoqlashib ketmaydi. Hozir olib ko'raman, lekin bu to'ppa-to'g'ri aytasiz. Men yolg'on demayman. Buni aniqlashtiramiz. Men yana surishtirgan. Masalan, odam bilmaydigan narsa. Shunday. Men mana shu narsa qiziqib, hozir ketaman. Shunday, ketaman. Bu siz tuzilgan taqdirdan bo'yicha aytgansiz, attest bilan bo'lsa, sizga aniq yo'q. Lekin bu narsa to'g'ri. Buni aytgan ko'ramiz. Pasporti bo'ladi o'zini. Mana shunday. Shunday vaziyat uchun siz ko'ring, bu narsa oydinlik kiritak, keyingi sizdan keyin keladigan odamlar uchun ham bu tushuncha bo'ladi. Chunki kimdir nimadir deb gapirmasa, bu narsa qolib ketaveradi, shu bo'yicha. Agar lekin haqiqatan boyagina transport vositaga amal qiladigan bo'lsa, именно siz uchun borib qog'oz protokol olib kelaman. Yo'q, eshitdim. Gaydan olib bo'lsa ham, gaydan rostdan aka o'zimiz bazada berilmaydi. Gaydan bo'lsa ham olib keling, men o'sha narsani olib chiqib, oydinlik kiritib, men ijtimoiy tarmoqlarda men o'zim kanallarim bor. O'sha kanallarga chiqaraman, именно o'sha bo'lgan holatlarni va bu zominlik bo'lgan holat men o'zim ko'radigan ko'p podpiskalar bor, ko'radiganlar o'sha narsani o'zlari to'g'ri qilib chiqarib keyin bemalol qaysi saytda aka? YouTube'da bor, Гражданский контроль. Гражданский контроль? YouTube'da Гражданский контроль ishlaysiz, Qilichida. O'z Instagramda bor o'zimizniki, boshqa. U ham shunaqa. Yo'q, Instagramda o'zim Nuriddin Xolbekov deb chiqadi. Wi-Fi o'chibdi-da. Bo'l, tashlab olamiz bu. Qachon aka, lekin ertaga o'zim kelaman. Bo'l, mashina har doim shu yerda. Ishim shu yerda. Nomerim bor. Voy, iftordan chiq. Iftordan chiqib qo'yaman. Yuzing oldimi?